الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده أما بعد محترم أهل الإسلام Ahli iman, azizi mümin Müslümanlar, Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah ki hamd olsun, yaratken Rabbimizge şükranelerimiz olsun. Şunca vaktler, şunca onlar ötüp bana cümalarga toplandık. İnşallah bugün birincisi bu. Respublikamızda cüma namazları da Endi mana namaz cümeler sekin sekin yo'lga tushmoqchi. Birodarlar, bu narsalar to'g'ri yo'lga tushib ketishi uchun ancha holatlarga bog'liqdir. Birinchisi, respublikamizda epidemiyani vaziyatiga qarab. Endi har xil raqamlar kelyapti. Bu ommaviy axborot vositalaridan ham hamma raqamlarni ko'rsatyapti-yu, biz hayotda ko'ryapmiz nima ish bo'layotganini. Saat 9'da cenaze, 10'da cenaze, 11'da cenaze, 2'de cenaze, 3'de cenaze, 5'de cenaze. Oşa, real halet oşa oladı. O rakamını bir cayga ap koysun o. Yende biz Müslümanlarga neme gerek? Biz Müslümanlarga biraderler. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ve ashabi ikramdan kegen derselerini bilişimiz gerek. Aytibdilar ki, vabo chiqqan joyga kirmanglar, vabo chiqqan joylardan chiqmanglar. Mo'minga mana shu kerak. Agar o'zini covid bo'layotganini, kasal bo'layotganini bilmasa, bilsa chiqmasin. Agar bir joyda shunaqa kasal bor desa kirmasin. Ha, bitta bu narsani me'yorini kim aniqlab beradi? Shu sohani egasi aniqlab beradi. Ya'ni musulmon tabib aytadi. Aytadiki, musulmonlar o'rtasida, mu'minlar o'rtasida masofa saqlanish kerak. Musulmonlar maska taqishlari kerak desa, mana shu gapi musulmonlarga vojib bo'ladi. Aslida mu'min buni eshitib qo'y mu'min. O'rtada masofa saqlasangiz ham, maskani qavat-qavat taqvasangiz ham, yuqishi kerak, siz kasallanishingiz kerak bo'lgan narsada kasallanasiz. Unga shubha qilmang. Eng qizig'ini bilib oling, eng asosiysini. Odamni kasal o'ldirmaydi, ajal o'ldiradi. 6 martalab, 7 martalab kasal bo'lgan odamlar bor. O'lgani yo'q. Lekin bir marta kasal tegsa o'lib qolyapti. Birodarlar, biz aytamizki, kitob aytadiki, odam birodarlar kasal bo'lgani uchun o'lmaydi, ajali yetgani uchun o'ladi. Endi shu kasal sababidan o'lgan mu'minlar, mu'minotlarni Allohim mag'firat etsin, rahmat etsin. Bu kasal sababidan olamdan o'tgan mu'min musulmonni biz aytamizki, kitob aytganki, hukmi shahidga oiddir. Hukmi shahidga oiddir. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni aytgan edilar. Ash-shuhada u xomsatun, shahidlar 5 toifadurlar. Al-mat'unu, vabo tegib o'lgan shahid, vabo tegib kasallikdan o'lgan shahid. Vel mabutunu, qorni og'rib o'lgan shahid. Vel g'ariqu, cho'kib o'lgan shahid. Va sohibul hadmi, bosib imorat bosib qolib o'lgan shahid. Va shahidu fi sabilillahi, Allohning yo'lida yurib o'lgan shahid. Namoz jumaga chiqayotib o'lib qolsa shahid. Qurbonlik qilishim kerak ertaga. Qurbonlik kelyapti. Shunga qo'y olib kelayin, mol olib kelayin, tuyo olib kelayin deb bozorga ketyotib o'lib qolsa shahid. Xotin bola chaqamni boqishim kerak, u meni zimmamdadir. Uni qilyotib o'lib qolsa shahid.
xulosa. Birodarlar, namoz niyozlarimizga mahkam bo'laylik. Yolg'on gapirmaylik, birovning haqini yemaylik. Mana shu karantin qoidalariga amal qil. Mana shuni amal qilinish kerak degan masalaga amal qilaylik. Inshaalloh jumalarimiz ham ochilib ketadi. Bugun jumada berilgan tavsiya shu bo'lganki, xalqni uzoq ushlab qolmaylar, tez fursatda tarqatinglar degan shart qo'yilgan. Bugungi jumani o'tishi uchun bugungi jumaga qarab keyingi jumalar belgilanadi. Shuning uchun muhtaram azizlar, jon birodarlar, shu jumalarda o'tirganimizda ham, kirganimizda ham, chiqqanlarimizda ham niqoblarni, tibbiy niqoblarni unutmaylik. O'rtamizda masofaga e'tibor beraylik. O masjidda umuman odamlar bilan ko'rishayotganda assalomu alaykum, va alaykum assalomni o'zi kifoyadir, qo'lini ushlamaylik, shu mumkin emas. Oldiga kelmaylik, yaqiniga kelmaylik. Jon birodarlar, mana shu narsalarni qilib turaylik. Shoyat mana jumalar yo'lga qo'yilsa. Haytavor oldingi yil umuman to'xtab qolgan edi-ku. Umuman juma bo'lmadi-ku, bu jamoat namozlari ham bo'lmadi-ku. Alhamdulillah bu yil bor-ku. Mana shu narsalarni mahkam ushlab turaylik. Keyingi jumalardan inshaalloh yana ochilib ketib qolsa, yana 12 dan chiqib mavizalar boshlanadi. Inshaalloh ana keyingi jumalardan shu holatlar davom etadi. Bering anaqani. Ya odamlarda ham savol ko'payib ketibdi. Shu savollardan bittasini aytay. Mashinani qaysi oyligingizga oldingiz deb yozibdi. Baraka topkur. To'ppa to'g'ri. Ana endi javobni eshit birodar. Birinchidan oylik olib bunaqa mashina olib bo'lmaydi. Ikkinchidan men olganim oylik olganim uchun emas, oylik berganim uchun oldim. Javob shudur. Haqiqatda oylik olib bunaqa mashina olib bo'lmaydi. Ishlab chiqargin, bir narsani tashkil etgin, odamlarga ish bergin. Tijorat qilgin, Alloh bergan fikrni ishlatgin. Birovni oyligi, birovni hayotiga qiziqsang, shu qiziqishingda oxirigacha qiziqasan, hech narsa bo'lmaysan. O'zingni ishing bilan shug'ullangin, hayoting bilan shug'ullangin. Raza, unaqa savollar ko'p endi. PlayStation xona ochmoqchi edim. Undan topadigan pulim halol bo'ladimi? Boshqa bo'ladimi deb so'rabdi. PlayStation. Birodarlar, odamni Alloh taboraka va taolo ne halol, ne harom ekanligini qalbiga joylab qo'ygan. Qalbingdan bitta so'ragan, domladan oldin bitta qalbingdan so'ra. O'zi PlayStationda nima qildirasan etta? Ilm o'qiydimi PlayStationda? Kasb hunar o'rganadimi? Javobing o'zing bilan birodarim. Buni minbarda turib aytishga hojat emasdi. Odamlarni ilm olishlari, odamlarni kasb hunar o'rganishlari, odamlarni ovqatlanishlari, odamlarni yeb ichishlari, odamlarni kiyishlari, odamlarni uy joylari, odamlarga bog'liq bo'lgan maishiy masalalar, shu narsalarni tashkil etish haloldir, joizdir. Bundan boshqasi bo'magurdir, haromdir. Umumiy masalalar bor o'zi. Nonvoyxona ochmaysanmi, nonvoyxona? Odamlarga rosa kerak. Bu kiyim tikadigan joy ochmaysanmi? Oyoq kiyim yamaydigan joylar ochmaysanmi? Odamlarga til o'rgatadigan joylar ochmaysanmi? Jamoatni duosini olib bering. Qizimiz Madina xonni baxti ne so'rab debdilar.
Ana şu hatni o'qib bera olmaydi deb o'ylagan, men o'qib beraman birodarim, mana uni eshit. Ey siz imomlar. İmamlar şu korkuğunu Allah'a kılganingizde namazxonlar xor bo'lmas edi. Ben hem şu fikirde mi? İmamlikten ketip kalıştan korkasızlar. Ha, yana sadaka yiyişten özlerini to'xtatinglar. Allah'ın uyga kelgan nima ekin narsa bo'lsa u sadaka. Pul bo'ladi. Boshqa narsa bo'lmaydi. U yetim, miskin, nogironlarniki. Endi bu sadaqalarni egalarga beradigan vaqtingiz keldi. Mana shunaqa deyman. O'zi tashayotgan sadaqalarimiz bor-ku. O'sha sadaqa tashayotgan odamlarning ichida alhamdulillah biz ham bormiz, bir qismi demayli. Ko'p turkam. Ikkinchidan o'sha tushgan sadaqa deb atalayotgan narsa shu narsani ushlab turishga yetmaydi, berilayotgan oylikka yetmaydi. O'z uchun bilib qo'ying. Uchinchidan miskinlar, yetim, yesir, beva bechoraga alohida biz tashabbus qilamiz. Uni qilib kelyapmiz. Oxirgi ishni eshitib qo'ying. Mana shu masjid qilayotgan ishlari. Mana 8-chi maktabda tumanimizda ham bunaqa joy yo'q. Tumanimizda ham bunaqa tahoratxona yo'q. Xohlagan masjidingizni tahoratxonaga kiring, unaqa joy topmaysiz. 8-chi maktabga tahoratxona qurib qo'ydik. Borib ko'rib kel, birodar, o'zing uchun. Sen etiyetken sadaka yiydigen imamdan menem hazar kılaman. Senge bir vazife braderim. Şunu yazgen braderimge vazife. Oşa sadaka çüyetken nerselerini, sadaka çüyetken nerselerini, abket yetkenlerini bizge üçle birgin. Uyağını bizge koy ver. Cevap şudur. Borakan kuçlerdeyem yazadigeni, berekenle. Muhterem azizler, bir qancha mo'min musulmonlar iltimos qilgan, shu iltimos qilganiki, mushkullarimiz bor, hojatlarimiz bor, mo'min musulmon to'plangan paytida hammamizni hojatlarimizni ko'pchilik bo'lib bir so'rang degan iltimoslar bo'lgan. Iltimoslar shuki, dardi borlar bor, shunga Allohim shifo bersin deb iltimos qilganlar bor. Shularning haqlariga bir duolar qilsak, yana xalqimiz, yurtimiz, vatanimizni haqlarga bir duolar qilsak, shu bilan namoz jumani tezlik bilan o'qib beramiz. Inshaalloh qaytadan aytamiz. Bu jumani natijasiga ko'ra respublikamizda ulamolar, olimlar, shu sohani egalari monitoring qilar ekan, shuni hammasini ko'rib chiqar ekan. Agar bir to'g'ri, yaxshi bo'lgan bo'lsa, inshaalloh keyingi jumalardan e'tirozsiz namoz juma o'z holiga kelar ekan. Kollarımızı dualarga açamız, amin. Allah'ım, müşküllerimizi asan etkin, hacatlarımızı reva etkin, dertlerimizge devalar birgin, rençlerimizge şifalar birgin. Kança adam şifahanelerdeyken, kança adam üylerde davalarını etken eken, Allah'ım alerge şifayı kamil birgin. İlaha vatanımızı bütün alemdeki mümin Müslümanını panahinde esrap koygun. Allah'ım beytinge hizmetini nasip etkin. Beytinge mümin Müslümanı hizmetini nasip etkin. Hıyanetten biz ne esregin. Bizi etraftakiler ne esregin. Mümin Müslümanımız Allah'ım bütün vatanımızını panahinde esregin. Hidayetinge başlagin. Obravonlarimizga barakot bergin. Ishlarimizga, xizmatlarimizga barakot bergin. Allohumma inna nas'aluka as-sihhata wal amanata wal iffata wa husna khulqi wa rida'a bil qadari wa sallallohumma ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in.